sen haqingda boshqa gapirmayman degandim. Bu gaplarni o'zingga ayta olmasam-da, senga yetkaza olmasam-da, mana shu yerda qoldiraman. Seni kechirdim. Ko'nglingni xotirjam qilib yangi hayotingda yashayver. Meni unut, sira o'ylama. Avvalo unutganing tayin. Menda Alloh bergan kuchli bir yurak bor. Ana shu sensizlikka hali ham ko'nikmagan yuragim bilan yashashda davom etaman. Seni ko'p sevdim. Allaqachon oilali bo'lgan bo'lsang-da, seni hali ham yaxshi ko'raman. Senga tegishli qalbimni faqat seniki deb bildim. Hamon seniki. Meni qalbsizim Allohning panohida bo'l.